O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki 26-fevraldan xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, bir AQSh dollari o'tgan haftadagi kursga nisbatan 10 so'm 99 tenga qimmatlashgan va 1 dollar 8403 so'm 19 tenni tashkil etgan. 1 yevro kursi 52 so'm 75 tenga ko'tarilib, 1 yevro 9530 so'm 6 tenga teng bo'lib turibdi. 1 Rossiya rubli 2 so'm 36 tenga oshdi va 128 so'm 61 tenga teng bo'ldi. Qayd etish kerakki, dollarning rasmiy kursi qatorasiga 2 marta pasaygach yana ko'tarila boshladi.